11 variant, birinchi savol. Rasmda qanday jarayon tasvirlangan? Rasmda qaynash tasvirlangan. Suyuqdan, ya'ni suyuqdan emas, gazdan suyuqqa o'tish kondensatlanish deyiladi. Suyuqdan gazga o'tish dekondensatlanish, ya'ni dekondensatsiya deyiladi. Shunga ko'ra D javobga mos keladi. Ikkinchi savol. Sulfit angidrid va kislorod 2 ga 3 massa nisbatida aralashtirildi. Sulfit angidrid hamda kislorod 2 ga 3 massa nisbatida. Molini topish uchun qulaylik maqsadida bir xil songa ko'paytirsak bo'ladi. Aytaylik, 32 ga ko'paytirsak 64 gram sulfit angidrid, 32 ga ko'paytirsak 96 gram kislorod. 64 gram sulfit angidrid 1 mol. Xo'p. 96 gram kislorod 3 mol. Jami aralashma shunda 4 mol bo'lar ekan. 4 molning 3 moli, 4 molning 1 moli sulfit angidrid. Uning molini topish uchun sulfit angidrid 1/4 ko'paytirilgan 100. 1 ni 4 ga bo'lsak 0,25, 100 ga ko'paytirsak 25%. B javobga mos kelar ekan. Uchinchi savol. 6 gram tritiy. T2 T deb hisoblasak ham bo'laveradi. T molar massasi 3, ya'ni 1 mol 3 gram, 3 gramida 2 mol neutron bo'ladi. 6 gramida qancha desak 2 barobar katta 4 mol. Sonini so'ragani uchun 4 ni 6 10 usti 23 ga ko'paytirsak, darajani qo'yib 4 ga darajani o'zgartirmasdan 4 ni 6 ga ko'paytirsak 24 10 usti 23. Shunga o'xshash ikkita javob bor. 2,4 deyilgan. Vergulni bitta chapga siljitsak asosni kichiklashtiramiz. Shu sababga ko'ra darajasi kattalashadi. 10 usti 24 ga mos keladi. D javob. To'rtinchi savol. X, Y, Z elementlaridan ikkitasi bitta davrda joylashgan hamda Y ishqoriy metal. Agar Y ni natriy deb qabul qilsak, Y natriy desak, uning tartib raqami 11. Keyingisi bir-birlikka ko'p bo'lishi kerak. Z 12-chi tartib raqamli element magniyga mos keladi. Natriydan bitta oldingi element neonga mos keladi. X inert gaz dedi. X inert gazga mos kelar ekan neon. Agar natriyning o'rniga kaliy olganimizda argonga mos kelardi, baribir inert gaz. Z ishqoriy yer metal. Z magniy ishqoriy yer metallar guruhiga kiradi. Bizga noto'g'ri javob kerak edi. A javob to'g'ri, B javob ham to'g'ri. C javob. X ning atom radiusi eng kichik. X ning atom radiusi eng kichkina, ham kichik davrda joylashgan, ikkinchi davrda joylashgan, ham davriy sistemaning o'ng tomonida joylashgan. Davriy sistemada chap tomonga atom radiusi ortadi, o'ng tomonga kamayadi. Neonniki eng kichik degan javob ham to'g'ri javob. Bizga noto'g'ri javob kerak. Z elementining ionlanish energiyasi eng yuqori. Z niki emas, X ning ionlanish energiyasi eng yuqori deganda bu to'g'ri bo'lardi. Hozir noto'g'ri javob D. 5-savol. Vinil asetilen molekulasidagi bog'larni hosil qilishda qatnashgan gibrid bo'lgan va gibrid bo'lmagan orbitallar soni qanday nisbatda deyildi. Xo'p, teparoqqa yozsak, vinil asetilen. 5-savol. Vinil. Ana bu holat vinil deyiladi. Ana bu qismi
Ацетилен, vinil ацетилен. Struktur formulasini chizsak, H S H S 3 bog' SH. Gibrid bo'lgan orbitallarni qizil rang bilan belgilasak, uglerodning orbitallari uchtasi qo'shilib sp bo'ladi. Keyingi uglerodning orbitallari ham sp. Keyingi uglerodlarda sp. Shunda nechta bo'ldi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta. Gibrid bo'lmagan orbitallarni yashil rang bilan belgilasak, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, 6 p orbitallari bular. 7 8 9 10 ta. Gibrid bo'lgan va gibrid bo'lmagan orbitallar soni teng ekan. Gibrid bo'lganlari 10 ta, gibrid bo'lmagani ham 10 ta. 10 ga 10 degani bu 1 ga 1 degani teng ekan. A javobga mos kelar ekan. 6-savol. Kaliy fosfat kaliy 2HPO3. 6-savol. Kaliy 2HPO3. Fosforning oksidlanish darajasini aniqlang dedi. Demak, har bir kislorod -2 oksidlanish darajasiga ega. -2 ni 3 ga ko'paytirsak -6. Kaliy +1 har biri, ikkitasi +2 bo'ladi. Vodorod ham +1. Minuslar 6 ta bo'ldi, pluslar ham 6 ta bo'lishi kerak. Shunga ko'ra fosforning oksidlanish darajasi +3. Shunda plus hamda minus zaryadlar teng bo'ladi. Yoki uning struktur formulasini chizib aniqlasa ham xuddi shu narsa kelib chiqadi. 6-savol C javobga mos kelar ekan. 7-savol. 7-savolda biroz xatolik yuz bergandi kitobimizda. Shartini biroz o'zgartirdik. Tepaga yozamiz. Gomogen reaksiyada B modda dastlab konsentratsiyasi 0,2. Dastlab konsentratsiya sarflangan ta'sirlashgan konsentratsiya hamda muvozanat holat. Dastlabkisi 0,2 molar edi. Ma'lum vaqtdan keyin 3 marta ortadi. 0,2 ni 3 ga ko'paytirsak 0,6 bo'lishi uchun 0,4 molar hosil bo'lishi kerak. Shu bo'yicha hisoblaymiz. Reaksiyaning o'rtacha tezligi delta S taqsim delta T ga teng. Bundan delta T ni topish uchun delta S ni reaksiyaning o'rtacha tezligiga bo'lamiz. Delta S bizda 0,4, reaksiyaning o'rtacha tezligi 0,01. 0,4 ni 0,01 ga bo'lsak 40 sekund kelib chiqadi. 40 sekund. S javobga mos kelar ekan. 8-savol. 1 litr idishga 1 mol vodorod yodid gazi joylashtirildi. Uning necha foizi parchalanganda sistema muvozanatga keladi? H yod H2 plus yod 2. Dastlabki ta'sirlashgan muvozanat konsentratsiyalari. Dastlab konsentratsiyasi 1 mol gaz 1 litr idishga joylashtirilgan. 1 ni 1 ga bo'lsak 0. Vodorod hamda yodning dastlab konsentratsiyalari 0. Bundan 2x sarflansa koeffitsient 2 bo'lgani uchun bundan x hosil bo'ladi. Bundan ham x molar hosil bo'ladi. Muvozanat konsentratsiyasi 1 minus 2x. 0 ga x ni qo'shsak x, 0 ga x ni qo'shsak x. Muvozanat konstantasi 1/64 deb berildi. Xo'p, suratda vodorod va yodning konsentratsiyalari ko'paytmasi x² desak bo'ladi. Mahrajda vodorod yodid konsentratsiyasi 1 minus 2x ning
qavs kvadrati taqsim 1 taqsim 64. 1 taqsim 64 ni 1 ning kvadrati taqsim 8 ning kvadrati deb ifodalash mumkin. Sistemadan ildiz olinganda o'sha kvadratlar yo'qoladi. Kvadratlarni tashlab yuboramiz, hamma kvadrat. Shunda tenglama qaysi ko'rinishga keladi? Suratda x, mahrajda 1 minus 2x barobar 1 taqsim 8. Ko'paytirsak 1 ni 1 ga ko'paytirsak 1, 1 ni 2x ko'paytirsak 2x, 8 ni x ko'paytirsak 8x, 2x ni tenglikning o'ng tomoniga o'tkazsak plus bo'ladi. 2x ni 8x ga qo'shsak 1 teng 10x, 1 ni 10 ga bo'lsak x teng 0, 1. Bizdan nima so'ragandi? Necha foizi parchalansa dedi. Demak, x 0, 1 bo'lsa, sarflangan 2x edi. 2x 0, 2 bo'ladi. 2x ni unumini topish uchun 0,2 ni 1 ga bo'lib 100 ga ko'paytirsak 20% bo'lar ekan. Demak, javob A ga mos keladi. 9-savol. 2 mol etil spirtga 6 mol suv qo'shilsa, necha foizli etil spirt eritmasi hosil bo'ladi? Etil spirt C2H5OH 2 mol degani 2 ni 46 ga ko'paytirsak 92 gram bo'lar ekan. 6 mol suv deganda H2O 6 ni ko'paytiramiz 18 ga, 6 kara 9 54 ga ko'paytirsak 108 gram. Shunda ikkalasining massasi birgalikda 200 gram. Demak, etil spirtning massa ulushini topish uchun 92 ni 200 ga bo'lib 100 ga ko'paytirsak 2 ta 0, 2 ta 0 ni olib tashlaymiz. 92 ni 2 ga bo'lsak 46% spirt eritmasi. B javobga mos kelar ekan. 10-savol. 5 gradusli hamda 80 gradusli to'yingan eritmalar o'zaro aralashtirildi. Aralashtirilganda 20 gradusli to'yinmagan eritma hosil bo'ldi. Endi eritmadagi jami tuzdan ham oldin ana bularning massa ulushlarini aniqlasak, 10-savol. Demak, 5 gradusli eritmadagi tuzning massa ulushi 5 gradusda S taqsim S plus 100 formula orqali eruvchanligi 25 deb berildi. 25 ni 125 ga bo'lib 100 ga ko'paytirsak 20% bo'lgan 5 gradusli eritma. Keyingisi 80 gradusli eritma. 80 gradusda eruvchanlik 100 deb berildi. Demak, 100 ni 200 ga bo'lib 100 ga ko'paytirsak 50%. 20% hamda 50% eritmalar aralashtirilgan. Shunda hosil bo'lgan eritmada qancha x tuz bo'ladi? X topish uchun demak 250 gram 25%, 250 ni ko'paytiramiz. 25 emas 20% ko'paytiramiz 0,2 ga, 0,0 cho'qoramiz plus 50 gram 50%, 50 ni ko'paytiramiz 0,5 ga. 0 lar tashlab olsak 5 kara 5 25, 25 ga 50 ni qo'shsak 75 gram x tuz bor. Endi suv massasini topamiz. H2O. Jami eritma 250 plus 50 300 gram edi. 250 gram hamda 50 gram. Endi ondan 75 ni ayirsak tuzni 225 gram suv bo'ladi. Tuz 75 gram, suv 225 gram. Endi 20 gradusda 20 gradusli to'yinmagan eritma hosil bo'ldi. Uni to'yintirish uchun qancha x tuz qo'shish kerak? 20 gradusda eruvchanlik 60 ga teng. S 60, S barobar 60. Bu degani
100 gram suvda 60 gram tuz eriydi. 100 gram suv 100 gram suv 60 gram tuz. Endi bizda 225 gram suv bor edi. 225 gramda qancha eriydi desak, 135 gram tuz eriydi. Vaholanki bizda 75 gram tuz bor. To'yinishi uchun 135 gram kerak. 135 gram bo'lishi uchun unga 135 dan 75 ni ayirsak 60 gram x qo'shish kerak ekan. Qo'shish kerak. 60 C javobga mos kelar ekan. Birinchi savol. Molyar konsentratsiyalari bir xil bo'lgan natriy gidroksid hamda sulfat kislota. Endi qulaylik ma'nosida 1 molyardan deb qabul qilsak ularni 1 molyarli natriy gidroksid 1 molyarli natriy gidroksid hamda 1 molyarli sulfat kislota H2SO4. Eritmalari aralashtirilganda pH qiymati 7 bo'lgan eritma hosil bo'ldi. pH 7 degani bu neytral muhit. Neytral muhit bo'lishi uchun natriy gidroksid hamda sulfat kislota stoixiyometrik nisbatda 2 ga 1 mol nisbatda reaksiyaga kirishi kerak. Bunda natriy gidroksid eritmasidan 400 ml sarflandi. Demak, natriy gidroksid molini topish uchun molyar konsentratsiyasini hajmiga ko'paytiramiz. Molyar konsentratsiyasi 1, hajmi 400 ml, ya'ni 0,4 litr ko'paytirsak 0,4 mol natriy gidroksid bor. Natriy gidroksid hamda sulfat kislota 2 ga 1 nisbatda reaksiyaga kirishganda natriy sulfat hamda suv hosil bo'ladi. SO4 plus suv. Xo'p, demak natriy gidroksid miqdori 0,4 mol bo'lsa, u bilan to'liq reaksiyaga kirishadigan sulfat kislota undan 2 barobar kam, 0,2 mol. Bizda moli bor. Endi eritmaning hajmini topishimiz kerak. S molyar barobar N taqsim V formula bilan aniqlanadi. Undan V ni topish uchun erigan modda molni eritmaning molyar hajmiga, molyar konsentratsiyasiga bo'lishimiz kerak. 0,2 ni 1 ga bo'lsak 0,2 litr. 0,2 litr degani 200 millilitrga mos keladi. Xo'p, 200 millilitr B javobga mos kelar ekan. Xo'p. Keyingi savol oksidlanish qaytarilish reaksiyasi. Ana bu birikmada faqat oltin o'rtning oksidlanish darajasi o'zgaradi. Qulaylik ma'nosida oltin o'rtni emas, birato'la birikmadagi atomlarning oksidlanish darajasi 0 degan mazmunda 0 deb qabul qilsak ham bo'laveradi oksidlanish darajalari yig'indisini. Xo'p. Reaksiyasini yozib olamiz. 12-savol. Demak, natriy 3 SPS4 plus HNO3 natriy nitrat plus HSBO3 plus H2SO4 plus NO2 plus H2O. Demak, ana bu qizil rang bilan belgilaylik. 0 deb qarasak, shunga ko'ra natriy plus 1, surma plus 5,
oltin gurt plus 6 oksidlanish darajasiga ega. Oksidlovchini boshqa rang bilan belgilasak, plus 5 dan plus 4 ga o'tadi. Xo'p. Pastga yozamiz natriy S4 nechtadir elektron beradi. Natriy 3 koeffitsient qo'ysak, plus 1 dan 3 ta surma plus 5, oltin gurt plus 6 dan 4 ta 6 kere 4 24, 24 ga 5 ni qo'shsak 29, 29 ga 3 ni qo'shsak 32. Demak 32 ta elektron beradi. Azot plus 5 dan plus 4 ga o'tganda bitta elektron oladi. Plus 4. Sig'mas ekan, demak ana bu yerga 1 koeffitsient qo'yamiz. Natriyga 3 koeffitsient qo'yamiz. Surmaga ham 1 koeffitsient qo'yamiz. Sulfat kislotaga 4 koeffitsient qo'yamiz. Xo'p, shunda 32 koeffitsient qayerga qo'yiladi? NO2 ga 32 koeffitsient, 32 HNO3 nitrat kislotaga ham 32 koeffitsient. Yo'q, yana azot bor ekan, qo'shda 35 bo'lib ketar ekan shuni hisobiga. 35. Demak, suvning koeffitsiyenti qoldi. Vodorod 35 ta, 35 dan 4 kare 2 sulfat kislotadagi vodorodlar ayirib tashlasak, 20, 35 dan 8 ni ayirsak, yo'q, yana bir ham bor ekan bu yerda. 35 dan 9 ni ayirsak 26, 26 ni 2 ga bo'lsak 10. 3 koeffitsient. Koeffitsiyentlar yig'indisini so'raganda bizdan 1 plus 35 36 bo'ladi. 36 ga 3 ni qo'shsak 39, 1 ni qo'shsak 40, 44, 32 ni qo'shsak 44 ga 32 76, 76 ga 13 ni qo'shsak koeffitsiyentlar yig'indisi 89 bo'lar ekan. D javobga mos keladi. 13-chi savol elektroliz mavzusiga oid bo'lgan. Xo'p, savolda aytildi 222 gram 20% kalsiy xlorid eritmasi anodda molyar massasi 38,5 gram taqsim mol bo'lgan gazlar aralashmasi hosil bo'lguncha elektroliz qilindi. Bunda eritmadan necha faradiy tok o'tgan? Demak, 222 gramning 20% 44,4 gram bo'ladi. 13-chi savol. Kalsiy xlorid 222 ni ko'paytiramiz 0,2 deydi. 0,2 ga ko'paytirsak 44,4 gram. 44,4 gram degani 0,4 mol. Kalsiy xlorid 0,4 mol. Kalsiy xlorid elektrolizda anodda xlor hosil bo'ladi. Reaksiyani to'laqonli yozib o'tirmaymiz. Xlor hosil bo'ladi. Suv elektroliz bo'lganda anodda kislorod hosil bo'ladi. Kalsiy xlorid 0,4 mol bo'lsa, uning 0,4 molni elektroliz qilish uchun 0,8 faradiy tok sarflanadi. Hosil bo'ladigan xlor moli 0,4 mol. Endi xlor bilan kislorodning o'rtacha molyar massasi xlor hamda kislorod. Xlorning molyar massasi 71, kislorodniki 32, o'rtachasi 38,5. 38,5 dan 32 ni ayirsak 6,5. 71 dan 38 ni ayirsak 32,5. Bizda xlor moli bor edi 0,4 mol. Demak, shunga ko'ra necha barobar katta? Agar vergol bitta chapda bo'lganda edi 3,25 bo'lganda yarim bo'lar. 0,4 ning yarmi 0,2, bitta vergol siljitsak 2, ya'ni 2 mol. 2 mol bu kislorod miqdori.
kislorod 2 mol bo'lsa, kislorod hosil bo'lish uchun sarflangan suv 2 barobar katta 4 mol. 4 mol uchun 0 4 ni 2 ga ko'paytirsak 8 farad sarflanadi. Jami farad miqdori 8,8 farad. D javobga mos kelar ekan. 14-savol. Suvli eritmada qaysi moddalar orasidagi reaksiyada cho'kma ajraladi? Xo'p, suvli eritmada A javobda kumush nitrat ftarid kislota bilan reaksiyaga kirishganda kumush ftarid hosil bo'ladi. Kumush ftarid cho'kma emas. Kumush ftarid eriydi. Natriy alyuminiy xlorid hamda natriy gidroksid reaksiyaga kirishganda alyuminiy xlorid ko'p bo'lganda cho'kma ajralarda alyuminiy gidroksid hosil bo'lardi. Bu yerda ishqor ko'p bo'lgani uchun hosil bo'lgan cho'kma erib ketadi-yu, natriy tetragidroksi alyuminatga aylanadi. Natriy alyuminiy OH dan 4 ta. Bu eruvchan kompleks tuz. Kalsiy gidroksid eritmasiga mol miqdorda karbon tangidrid yuttirilganda kalsiy gidrokarbonat hosil bo'ladi. Agar kalsiy gidroksid ko'p bo'lganda edi, kalsiy karbonat hosil bo'lardi. Bu holatda kalsiy gidrokarbonat hosil bo'ladi. Kalsiy gidrokarbonat eriydi, cho'kma emas. Keyingisida natriy gidrokarbonatga kalsiy gidroksid mol miqdorida qo'shildi. Agar natriy gidrokarbonat ko'p bo'lganda kalsiy gidrokarbonat hosil bo'lardi. Kalsiy gidroksid ko'p bo'lgani uchun kalsiy karbonatga aylanadi. Kalsiy karbonat cho'kma. Cho'kma D javobda hosil bo'lar ekan. 15-savol. 0,1 mol kaliy tetragidroksi berillat. Berillat saqlagan eritmaga qancha litr normal sharoitda vodorod xlorid yuttirilsa maksimal cho'kma ajraladi? Bunda shuni yozsam bo'lar ekan. 15-savol. Kaliy tetragidroksi berillat berilli OH dan 4 ta 1 ga 2 nisbatda reaksiyaga kirishganda o'sha ikkita xlor ikkita kaliy bilan bog'lanib kaliy xloridga aylanadi. Ikkita H ichki sferada ikkita OH olib chiqadi-yu, suvga aylanadi. Shunda berillining barchasi berilli gidroksidga aylanadi. Sal chaproq yozsak ekan. Berilli OH dan ikkita, agar ko'proq qo'shilsa cho'kma erishni boshlaydi. Demak, ular 1 ga 2 nisbatda reaksiyaga kirishadi. 0,1 moli 0,2 mol H xlor bilan reaksiyaga kirishadi. 0,2 ni 22,4 ga ko'paytirsak 4,48 litr vodorod xlorid yuttirilishi kerak. B javobga mos kelar ekan. 16-savol. Nima ham rux bilan ham simob bilan reaksiyaga kirishadi? A javobda mis2 sulfat eritmasi berildi. Mis2 sulfat eritmasi rux bilan reaksiyaga kirishadi. Xuddi plastinka sifatida rux misdan aktiv bo'lgani uchun reaksiya sodir bo'ladi. Simob nimadan misdan passiv bo'lgani uchun aktivlik qatorida misdan keyin joylashgani uchun misni siqib chiqara olmaydi. Bittasi reaksiyaga kirishadi, bittasi reaksiyaga kirishmaydi. Kumush nitrat eritmasiga rux tushirilsa ham, simob tushirilsa ham plastinka sifatida reaksiya sodir bo'ladi. Rux ham, simob ham kumushdan aktiv bo'lgani uchun. Shunga ko'ra B javob to'g'ri. Qolgan javoblarga ham birrov ko'z yugurtirsak, suyultirilgan sulfat kislota eritmasi. Suyultirilgan sulfat kislota eritmasi rux bilan reaksiyaga kirishadi, vodorod gazi ajraladi. Rux vodoroddan chapda joylashgani uchun vodorodni siqib chiqara oladi. Simob vodoroddan o'ngda joylashgani uchun reaksiyaga kirishmaydi. Vodorodni siqib chiqara olmaydi. Konsentrlangan xlorid kislota rux bilan reaksiyaga kirishadi, ya'ni vodorodni siqib chiqara oladi. Vodoroddan chapda joylashgan, simob o'ngda joylashgani uchun simob vodorodni siqib chiqara olmaydi. Shunga ko'ra B javob to'g'ri. Xo'p, keyingisiga uzun masala ekan, bitta joy qoldiramiz. O'sha yerga yozamiz. Xo'p, savolda aytildiki,
rux, mis, rux, kumush hamda va mis. 17-savol. Rux, kumush, mis, keyin noma'lum metal. Me deb ifodalaymiz. Xo'p. Metal iborat 64,8 gram aralashma mol miqdordagi natriy gidroksid eritmasida eritilganda 4,48 litr normal sharoitda gaz ajraldi. Bu metallardan faqat rux amfoter bo'lgani uchun natriy gidroksid eritmasi bilan reaksiyaga kirishadi. Natriy tetragidroksi sinkat hosil bo'ladi. Vodorod gaz sifatida ajraladi. Bizga 4,48 litr 0,2 mol gaz ajraldi deganda. Xo'p, reaksiyani tenglashtirib olsak. Natriy 2 natriyga 2 qo'ysak, vodorod 4 2 suvga ham 2 qo'ysak, reaksiya tenglashar ekan. 0,2 mol demak, rux massasi ham 0,2 mol. 0,2 ni 65 ga ko'paytirsak 13 gram rux erib ketadi. Xo'p, qolgan qoldiq mol miqdordagi xlorid kislota eritmasida eritilganda yana 4,48 litr gaz ajraldi. Mis bilan kumush xlorid kislota eritmasida erimaydi. Demak, bu noma'lum metal bo'lgan. Agar ekvivalentli deb qarasak, javoblarda ham aksariyat ekvivalentli ekan. Metal xlor 2 plus H2 0,2 mol deganda buni ham. Demak, shunga ko'ra metal moli ham 0,2 mol. Ikkitasi eridi. Qolgan qoldiq konsentrlangan nitrat kislota eritmasida qaynatilganda ajralgan gaz. Demak, kumush ham nitrat kislota bilan reaksiyaga kirishadi. Mis ham nitrat kislota konsentrlangan nitrat kislotada eriydi. Kumush nitrat plus NO2 plus suv. Kumush 0 dan plus 1 ga o'tadi, azot plus 5 dan plus 4 ga o'tadi. Bu yerga 2 qo'ysak, demak suvga ham bir reaksiya tenglashar ekan. Endi mis reaksiyasida HNO3 mis 2 nitrat plus NO2 2 koeffitsient qo'yiladi plus suv. Nitrat kislotaga 4 koeffitsient qo'yilsa reaksiya tenglashadi. Demak, ajralgan gaz bu NO2. NO2 natriy gidroksid bilan reaksiyaga kirishdi. Natriy gidroksidni molini topib olsak, natriy gidroksid mis kaliy gidroksid ekan, 800 ml 1 molarli. Demak, kaliy gidroksid moli molar konsentratsiyasini hajmiga ko'paytiramiz. Molar konsentratsiyasi 1, eritmaning hajmi 800 ml 0,8 ko'paytirsak 0,8 mol kaliy gidroksid 1 molarmidi o'zi? Ha. Xo'p, demak, kaliy gidroksid NO2 bilan reaksiyaga kirishganda ham kaliy nitrat, ham kaliy nitrit hosil bo'ladi. Kaliy NO3 plus kaliy NO2 plus suv. Kaliyga 2 qo'ysak, NO2 ga 2 qo'ysak, reaksiya teng bo'ladi. Bizda kaliy gidroksid miqdori 0,8 mol bo'lsa, NO2 ham koeffitsentlari bir xil bo'lgani uchun 0,8 mol. NO2 0,8 mol. Bizda NO2 ni ifodalab qo'yamiz. 0,8 mol. Savol davomida aytildi, hosil bo'lgan eritmaga mol miqdordagi natriy xlorid qo'shilganda 28,7 gram cho'kma ajraldi. Demak, kumush nitrat cho'kma hosil qiladi. Kumush nitrat plus natriy xlor.
kumush xlorid cho'kmay tushadi. Oq paqa cho'kma plus natriy nitrat 28,7 143,5 ga bo'lsak 0,2 mol 28,7 gramdan kelib chiqdi bu. Kumush xlorid 0,2 mol bo'lsa, kumush nitrat ham 0,2 mol. Demak, kumush nitrat bizda 0,2 mol edi. 0,2 mol bo'lsa, NO2 ham undan hosil bo'ladi, o'sha bilan hosil bo'ladigan 0,2 mol. 0,8 dan 0,2 ni ayirsak 0,6 mol. Demak, NO2 tepada reaksiyada 0,2 mol bo'lsa, kumush miqdori ham 0. Birato'la massasini topasiz ham bo'lar ekan kumushning. 0,2 ni 108 ga ko'paytirsak 21,6 gram. Endi misning massasini topamiz. 0,6 ni 2 ga bo'lsak 0,3 mol, 0,3 ni 64 ko'paytirsak 19,2 gram. Endi noma'lum metallni massasini topish uchun aralashma massasidan ayirib tashlaymiz. Metal massasini topmoqchimiz. Jami 64,8 gramida ayiramiz. Rux massasi 13 gram, kumush massasi 21,6 gram, mis massasi 19,2 gram. Hammasini ayirib tashlasak 11 gram. Demak, 11 grami 0,2 mol edi. 0,2 midi? Ha, 0,2 mol tepada. Demak, 0,2 mol. Uning molyar massasini topish uchun 11 ni 0,2 ga bo'lsak 55 gram taqsim mol. Bu marganezga mos kelar ekan. Marganez. Demak, S javobga mos keladi. 18-savol. Quyidagi gazlarning nechtasi rangli? Bu yerda rangli gazlardan xlor, sariq yashil rangli gaz deb ta'riflanadi. Xlor, ammiak o'tkir hidli gaz deb ta'riflanadi. Qo'ng'ir gaz NO2, azot rangsiz hidsiz gaz. Demak, ikkita gaz rangli gaz hisoblanadi. B javobga mos keladi. 19-savol. Ikki xil metal oksidi aralashmasida bir metalning massa o'lchi 25%, ikkinchisi 35%. Demak, metalning massa o'lchlari yig'indisini hisoblasak 19-savol. Birinchi metal 25%, ikkinchi metal 35%. Ikkalasini qo'shsak 60% bo'ladi. Shunga ko'ra kislorod 100 dan 60 ni ayirsak 40%. Jami metallar birgalikda 60%, kislorod 40%. Aralashma 160 gramda. 160 gram aralashmada qancha kislorod bo'lishini topamiz. M kislorod. 160 ni 0,4 ga ko'paytirsak 0,0 tashlaveramiz. 64 gram. 64 gram atomar kislorod. 64 ni 16 ga bo'lsak 4 mol atomar kislorod bor. Qaytarilishda, metal oksidini qaytarishda kislorod atomi qancha bo'lsa, o'shancha miqdorda is gazi sarflanadi. Misol uchun ikki variantli desak, plus CO metal plus CO2 yoki 3 variantli desak buni, o'shanda nimaning indeksi bilan, kislorodning indeksi bilan is gazning koeffitsiyenti bir xil. Necha mol kislorod atomi bo'lsa, o'shancha mol is gazi sarflanadi degani. Bu yerga 2, bu yerga 3 qo'yiladi. Agar 3 variantli bo'lganda ahamiyati yo'q, necha variantli bo'lishini. Kislorod necha mol bo'lsa, is gazi ham o'shancha mol bo'ladi. Demak, bizda kislorod 4 mol, is gazi ham 4 mol bo'ladi. 4 ni 22 ga 4 ko'paytirsak 89,6 litr. D javobga mos kelar ekan. 20-savol.
quyidagi modda nomini aniqlang. Demak, tarmoqlanish o'ng tomonga yaqin bo'lgani uchun o'ng tomondan raqamlanadi. Bizda bu yerda metil guruhi bor. Ana bu yerda izopropil guruhi bor. Raqamlasak, o'ng tomondan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 metil, 4 izopropil, geptan. A javobga mos keladi. 21-savol. Alken tarkibidagi uglerodning mol ulushi vodorodnikidan 20% ga kam. Demak, 21-savol. Alkenlarning umumiy formulasi CnH2n-2 formula bilan ifodalanadi. Demak, uglerod kam bo'lgani uchun vodorod atomlar sonini uglerod atomlar sonini ayirsak, demak 2n-2 dan ayiramiz n ni. Pastda umumiy atomlar n qo'shilgan 2n-2. Tenglamani biroz ixchamlasak, 2n dan n ni ayirsak suratda n-2 qolar ekan. Mahrajda 3n-2. 20% kam, 20 taqsim 100. Bitta 0 tashlab olsak, ko'paytiramiz. 10 ni n ga ko'paytirsak 10n, 10 ni 2 ga ko'paytirsak 20, 2 ni 3 ga ko'paytirsak 6n-2 kere 2 4. Demak, 6n chap tomonga o'tadi. -20 o'ng tomonga o'tadi. Demak, 10n dan 6n ni ayirsak 4n. 20 o'ng tomonga o'tganda plus bo'ladi. 20 dan 4 ni ayirsak 16. 16 ni 4 ga bo'lsak n barobar 4. N teng 4 degani bu gamma-logik qatordagi 4-o'rin degani emas. Agar n 1 bo'lganda gamma-logik qatorda birinchida atsetilen C2H2 eng kichik gamma-logik atsetilen, gamma-logik qatorda ikkinchisi propin C3H4. Bizda n4 chiqdi. Gamma-logik qatordagi uchinchisi C4H6. Demak, bizda gamma-logik qatordagi uchinchisiga mos kelar ekan. C javob. 22-savol. Benzolga etil xlorid qo'shib qizdirildi. Benzol. 22-savol. Benzol etil xlorid bilan reaksiyaga kirishganda Friedel-Crafts usuliga ko'ra benzolning gamma-logi, ya'ni etil benzol hosil bo'ladi. C2H5 plus H xlor. Buni bizda A modda deb aytdi. A modda. Etil benzol. Etil benzol yorug'lik ta'sirida monoxlorlanganda. Demak, xlor bilan reaksiyaga kirishganda Zaysif qoidasiga ko'ra C2H5 deb yozamiz, plus xlor 2 xo'p, CH3 xlorni qayerga yozsak bo'lar ekan? Mana bu yerga xlor deb yozamiz. Bu B modda. B moddani nomlasak 1 fenil, 1 xlor, etan bo'ladi. Bu B modda. Keyin B modda kaliy gidroksidning spirtdagi eritmasi bilan reaksiyaga kirishdi deyildi. Demak, CH3 bu yerda xlor atomi bor. Kaliy gidroksid bilan reaksiyaga kirishganda kaliy xlor bilan bog'lanib kaliy xloridga aylanadi. Endi bitta chiqib ketadigan H, CH3dagi bitta H chiqib OH bilan suvga aylanadi hamda vinil benzol, ya'ni sterol hosil bo'ladi. CH2 plus kaliy xlor
plus H2O. Xo'p, demak bu moddani bizga S modda deb berdi. Endi vinil benzol S moddada oksidlandi. Neytral sharoitda oksidlanganda diol hosil bo'ladi. SH2 oksidlanganda SH2 OH 1 fenil etandiol 1,2 bu moddani bizga D modda deb berdi. Bizga S va D moddalarining molyar massalari yig'indisini hisoblaydi. S modda sterol, molyar massasi 104. 104. Keyingisi diol. Diol 104 ga 34 ni qo'shsak 138. 138 molyar massalari yig'indisi 242 gram taqsim mol bo'lar ekan. A javobga mos keladi. 23-savol. 23-savolda 2,4 dimetil fenol hamda 3,5 dimetil fenol berildi. 23-savol. 2,4 dimetil fenol. OH ikkinchi hamda to'rtinchi uglerodda metil bor. Keyingisi 3,5 dimetil fenol. Bular izomer moddalar. OH 3,5 H3 SH3 mol miqdoridagi bromli suv bilan ishlanganda, demak brom bilan reaksiyaga kirishganda brom 2, 4, 6 uglerodga birikadi. Birinchi birikmada 2 hamda 4 uglerod band bo'lgani uchun faqat 6 uglerodga brom atomi birikib oladi. OH ana bu yerda metil bor. Bu yerda ham metil bor. Ana bu uglerodga brom atomi birikadi. Plus H brom. Bu cho'kma. Bunisida 2, 4, 6 uglerod band bo'lmagani uchun uchalasiga ham brom atomi birikadi. OH ikkita joyda metil bor edi. Metil ikkinchisiga brom, 4-atomga brom hamda 6-atomga brom birikadi. Plus 3 koeffitsient H brom. Bizda 73,2 gram deb berildi. Molyar massasi 122. 73,2 ni 122 ga bo'lsa, ikkalasi birgalikda 0,6 mol. Ikkita cho'kmaning massalari yig'indisi, cho'kma degan belgini qo'yib qo'yamiz. Cho'kmani necha gram deb berdi? 152,2 gram. 152,2 gram. Xo'p, shunga ko'ra buni x desak, ana bunisi y bo'ladi. Tenglamasini tuzsak, x plus y barobar 0,6. Birinchi cho'kmaning molyar massasi 201 x deymiz. Ikkinchi cho'kmaning molyar massasi 359 y barobar 152,2 gram. Tepadagi tenglamani 201 ga ko'paytirsak, 201 x plus 201 y barobar 0,6 ni 201 ga ko'paytirsak 120,6 bo'lar ekan. Ikkita tenglamani ayirsak x lar yo'qolib ketadi. 359 dan 201 ni ayirsak 158 y barobar 152,2 dan 120,6 ni ayirsak 31,6 316 bo'lganda 158 ga bo'lsa 2 chiqardi.
31,6 ni bo'lsak 0,2 mol. Ikkalasi 0,6 edi. Ayirsak 0,4 mol. Bizdan ularning dastlabki moddalarini mol nisbatini so'radi. Demak 0,4 ga 0,4 ga 0,2 qisqartirsak 2 ga 1 mol nisbat C javobga mos kelar ekan. Keyingi savol 24. 2 gram dialdegid. Dialdegid degan ikkita karbonil guruhi bo'lgan aldegid. 24-savol. Agar bitta karbonili bo'lgan to'yingan aldegid bo'lganda, uning formulasi CnH2n O bo'lardi. Ikkita karbonil bo'lsa, ikkita pi bog' bo'ladi, vodorodni 4 ta kamaytiradi. Ya'ni shuni hisobiga CnH2n - 2 O2 kumush oksidi bilan reaksiyaga kirishganda ikkita aldegid guruhi bo'lgani uchun 4 koeffitsient kumush hosil bo'ladi. Xo'p, kislotani keyin alohida yozaveramiz mayli. Bizda 2 gram deb berildi. 2 gram cho'kma 8,64 gram. 2 gramdan 8,64 gram cho'kma ajralib, 4 ni 108 ko'paytirsak 432 gram. Agar vergullari bo'lmasa, tepasi 2 barobar katta bo'lar ekan, pasti 2 barobar kichkina bo'lar ekan. 2 agar ikkita vergul siljisak 200, 200 ni 2 ga bo'lsak 100 gram. Demak, molyar massasi 100 gram bo'lgan dialdegid C5H8O2 formulaga mos keladi. Demak, uning tuzilishi glutar aldegid deyiladi. CHO CH2 CHO bo'lgan. U oksidlansa glutar kislotaning ammonili tuzi, ya'ni ammoniy glutarat hosil bo'ladi. Hosil bo'lgan tuzning molyar massasi so'raldi. NH4. Bu birikmaning molyar massasi 166 gram taqsim mol bo'ladi. D javobga mos kelar ekan. 25-savol. Ikvimolyar nisbatdagi chumoli kislota va etilen glikol. Ikvimolyar nisbatdagi 25-savol. 2,925 gram kaliy bilan, ya'ni 0,075 mol kaliy bilan reaksiyaga kirishadi maksimal. Demak, chumoli kislota formulasi HCOOH plus kaliy HCOO kaliy, ya'ni kaliy formiyat hamda vodorod hosil bo'ladi. Endi ikkinchisi etilen glikol C2H4OH dan 2 plus 2 koeffitsient kaliy C2H4O kaliydan 2 plus H2. Ikkalasi 0,075 molida. Demak, pastga masalalarga joy yetadimi? Ha, yetar. Buni miqdori x ida, bu ham x, kaliy x, shunga ko'ra bu kaliy 2x bo'ladi. Shunda 3x barobar 0,075 bo'lsa, 0,075 ni 3 ga bo'lsak, x barobar 0,025. Qolgan bu aralashmani yarmi shuncha ekan, qolgan yarmi necha gram kaliy gidrokarbonat bilan reaksiyaga kirishadi. Chumoli kislota kaliy gidrokarbonat bilan reaksiyaga kirishadi. Nima reaksiyaga kirishmaydi? Etilen glikol kislota xossasi kuchsiz bo'lgani uchun. Demak, kaliy gidrokarbonat bilan reaksiyaga kirishganda kaliy formiyat, karbonat angidrid hamda suv hosil bo'ladi. Demak, buning moli 0,025 mol bo'lsa, kaliy gidrokarbonat moli ham xuddi shuncha bo'ladi. 0,025 ni 100 ga ko'paytirsak, molyar massasiga 2,5
5 gram. Javobga mos kelar ekan. 26-savol. Pastga yozamiz shekilli. Yog' gidrolizidan 128 gram kaliy oleat hamda va 66 gram murakkab efir hosil bo'ldi. Demak, uning formulasini ifodalash noqulay, shuning uchun so'z bilan yozamiz. Yog' plus kaliy gidroksid hosil bo'ldi murakkab efir hamda kaliy oleat C17 reaksiyani davomi degan ma'noda yozaylik. Murakkab efir hamda C17H33COO kaliy. Necha gram deganda 128 gram deganda 128 ni molar massasi 320, 128 ni 320 ga bo'lsak 0,4 mol. Demak, bu 0,4 mol. 128 grami. Endi murakkab efir nima bo'ldi dedi? Murakkab efir gidrolizda 18,4 gram glitserin hosil bo'lgan. Demak, shu yerga yozib qo'yamiz. Glitserin C3H5OH dan 3 ta, demak 10 necha edi? 18,4 gram 0,2 mol. Bu murakkab efirdan hosil bo'ldi. Demak, murakkab efirning ham moli 0,2 mol. Demak, mol nisbatlaridan ko'rinadi. 0,2 ga 0,4, 1 ga 2 nisbat degani. Demak, ikkita yog' molekulasida ikkita olein kislota qoldig'i bo'lgan. Demak, bitta qanaqadir boshqa qoldiq bo'lgan. Shunga ko'ra, murakkab efirning molar massasini topsak, murakkab efir 66 gram edi. Uning molar massasini topamiz. 66 ni 0,2 ga bo'lsak 330 gram taqsim mol murakkab efir. Uning tuzilish formulasi. Xo'p. H2SOH murakkab efir HCOH H2SOOCr deb ifodalasak bo'ladi. Uning molar massasi 330. Formulasini yig'sak, uglerod 4 ta C4H7O4 hamda R. C4H7O4 qismining molar massasi 119 plus M deylik. Barobar 330. M barobar 330. 330 dan 119 ni ayirib tashlasak 211. 211 molar massali radikal C15H31 ga mos keladi. Unga ko'ra yog'ning formulasini yozsak, H2SOOC17H33 olein kislota qoldiq. HCOOC17H33 keyingisi H2SOOC15H31. Uning formulasini yig'sak, uglerod 17 34 ga 15 49 51 yana 3 ta 54 adashmadikmi? 17 34 ga 15 19 49 50 51 50 53 54 55 ekan. C55 H102 O6
uning molyar massasi 858 gram taqsim molga teng. 858 B javobga mos kelar ekan. 27 saxaroza shu yerga yozib olsak ham bo'lar ekan. 27 saxaroza S12 H22 O11 saxaroza molekulasida 8 ta gidroksil guruh bo'ladi. 8 taning 62,5% iterifikasiya reaksiyasiga kirishgan, ya'ni 5 tasi 8 ni 0,625 ga ko'paytirsak, demak 5 ta gidroksil guruhi reaksiyaga kirishadi sirka kislota bilan. Xo'p, sirka kislotaning formulasini yig'ib yozsak, C2H4O2. Demak 5 koeffitsient qo'yamiz. Hosil bo'ladigan murakkab efir C12 ta 10 ni qo'shsak C32 bo'ladi. C32 H22 ta 5 kere 4 suvni ham yozmoqmiz kvadratida minus E plus 5 koeffitsient H2O. Demak vodorod 5 kere 4 20, 20 ga 22 42, 42 dan 10 ni ayirsak H32 bo'lar ekan. O 11, 11 ga 10 21, 21 dan 5 ni ayirsak O 16. Bizdan so'ragan narsa vodorod nechta bo'ladi molekulasida deganda. Vodorod 32 ta bo'lar ekan. Javobga mos keladi. Xo'p, 29-savol o'zi yozib ketsak ham bo'laverar ekan. 29 molekulasida 6000 ta gidroksil guruhi bo'lgan sellyuloza gidroksilni shu yerga yozsak, nimani sellyuloza formulasini C6H7O2OH dan 3 ta qaus yopildi N. Shunga ko'ra 3N teng 6000 ga 6000 ni 3 ga bo'lsak N teng 2000 ga. Demak, unga ko'ra molekulyar massasini topish uchun 2000 ni ko'paytiramiz. 162 ga 162 ni 2 ga ko'paytirsak 324 320 yo'q 200 emas 2000 edi bu yerda. 2000 demak 3 ta 0 ni yozib qo'ysak, qo'shib 324 ming. C javobga mos kelar ekan. Sanoatda ammiak qaysi reaksiya bo'yicha olinadi? Sanoatda azot bilan vodorodning reaksiyasidan olinadi ammiak. Bizda bitta savol qolib ketibdi, mayli pastga yozarmiz. Azot bilan vodorodning reaksiyasidan olinadi. B javob nimaga ishlatilmaydi? B javobda aralashma hosil bo'lib qoladi. Ajratish biroz muammo. Sanoatda azot bilan vodoroddan ammiak olish reaksiyasi bo'yicha ishlab chiqariladi. C javobda ham ammiak, undan tashqari boshqa moddalar ham hosil bo'lishi mumkin, shu sababga ko'ra u ishlatilmaydi. D javobdagi variant bu usul qulay bo'lgani uchun laboratoriyada ishlatiladi. Laboratoriyada ammiakning olish usuli hisoblanadi, sanoatda ishlatilmaydi bu usul. Xo'p, 31 tepadagi savolimiz qolib ketmasin. Qaysi modda xlorli suv bilan cho'kma hosil qiladi? Natriy sulfid cho'kma hosil qiladi. 31-savol. Javob to'g'ri, reaksiyasini yozib ketamiz. Demak, natriy sulfid xlor bilan reaksiyaga kirishganda xlor aktiv bo'lgani uchun oltin go'rtni siqib chiqaradi hamda oltin go'rt suvda erimagani uchun cho'kma bo'ladi. 32 glitserin, sirkaldegid hamda anilinni nimalar bilan farqlab bo'lmaydi? Demak, natriy glitserin bilan reaksiyaga kirishadi, gaz ajraladi, qolgan moddalar bilan reaksiyaga kirishmaydi. Bromli suv anilin bilan cho'kma hosil qiladi. Shunga ko'ra glitserinni natriy bilan, bromli suv
anilinni bromli suv bilan farqlash mumkin. Shunda ikkitasini ajratsak, uchinchisi avtomatik ravishda sirkaldigit bo'ladi. Bu usul orqali moddalar ajratish mumkin. Javob orqali ajratsak bo'ladi. Bu javob to'g'ri. Ajratib bo'lmaydigan variant kerak bizga. Suv hamda mis2 gidroksid. mis2 gidroksid aldigitlar bilan cho'kma hosil qiladi. Glitserin bilan kompleks birikma hosil qiladi. Yorqin eritma hosil qiladi. Anilin bilan reaksiyaga kirishmaydi. Shuni hisobiga B javob bilan ham ajratish mumkin. C javob natriy gidrokarbonat kislotalar bilan reaksiyaga kirishadi. Birortasi kislota olmagani uchun natriy gidrokarbonat reaksiyaga kirishmaydi. Kumush oksidining ammiakdagi eritmasi, ya'ni Tollens reaktivi faqat sirka aldigitni farqlaydi. Ikkalasini farqlab bo'lmaydi. Shunga ko'ra C javobdagi moddalar bilan farqlash mumkin emas. D javob kumush oksidining ammiakdagi eritmasi aldigitni farqlaydi. Anilinni farqlash uchun bromli suv ishlatiladi. Bu usulda ham ikkita moddani farqlash mumkin. Demak, C javob. Tepadagi nimani ko'rishimiz kerak edi biz? A, B, C, D moddalarning formulalari berilgan. Unga ko'ra sxemadagi C modda formulasini aniqlang. Bu yerda A modda etil spirt bo'lgan. Nechinchi savolda? 28. 28-savol. A, B, C, D shunaqa berilganmidi? Demak, unga ko'ra A modda bizda etil spirt bo'lgan, C2H5OH. U oksidlanganda sirka kislota hosil bo'ladi. CH3COOH kaliy permanganat yoki kaliy dixromatning kislotali eritmasida. Uni xlorlab, xlor sirka kislota olish mumkin. Hosil bo'lgan xlor sirka kislotaning ammiak bilan reaksiyasidan nima olinadi? Glitsin, ya'ni amino sirka kislota hosil bo'ladi. Amino sirka kislota propil spirt bilan reaksiyaga kirsa, pastdan yozib qo'yamiz. H2N CH2 COO C3H7. Shunga ko'ra bu A modda, bu B modda sirka kislota, glitsin amino sirka kislota, bu C modda, bu murakkab efir. D modda bizdan nimani so'radi? C modda glitsinga mos keladi, ya'ni B javobga mos kelar ekan. Keyingi savolga o'tamiz. 33-savol. 40 gram 50% natriy gidroksid. Natriy gidroksidning massasini hisoblaymiz. 40 gram 50% 0,5 ga ko'paytirsak 4 kere 5 20 gram. 20 gram natriy gidroksid 0,5 mol. Endi reaksiyada natriy gidroksid bilan etil asetat reaksiyaga kirishadi. CH3 COOC2H5 plus natriy gidroksid, natriy asetat, CH3COO natriy hamda C2H5OH hosil bo'ladi. Qattiq qizdirildi dedi. Qizdirilganda spirt bug'lanib ketadi. Endi bu yerda hosil, demak, natriy gidroksid ko'p bo'lgan. Endi ko'pligi qay darajada ko'p? CH3COO natriy plus natriy gidroksid reaksiyaga kirishganda natriy karbonat plus CH4 metan hosil bo'ladi. Endi bu jarayonda natriy asetat ortib qolganmi yoki natriy gidroksid ortib qolganmi bilmaymiz. Gumon sifatida tekshirib ko'ramiz. Birinchi holat deb natriy asetat ortib qolgan desak, balki natriy gidroksid ortib qolgandir. To'g'ri kelsa to'g'ri keldi, to'g'ri kelmasa natriy gidroksidni ortib qolgan deb ikkinchi marta yana yechib ko'ramiz.
Demak, CH3 COO natriy. Demak, natriy asetat miqdori X desak, sarflangan natriy gidroksid miqdori ham X. Jami natriy gidroksid bizda 0,5 mol edi. Shunga ko'ra bu ham X mol. Demak, natriy asetat jami X mol hosil bo'lganda, jami natriy gidroksid 0,5 bo'lsa, keyingi reaksiyada sarflangan natriy gidroksidni 0,5 minus X deymiz. Shunga ko'ra natriy asetat ham 0,5 minus X bo'ladi. Demak, X dan ayirib tashlasak, bu X ayrilgan 0,5 minus X bo'ladi. Qavsni ochsak, X minus 0,5 qo'shilgan X. Shunda 2X minus 0,5 desak bo'lar ekan. 2X minus 0,5. Natriy karbonat miqdori 0,5 minus X. Bu birinchi ehtimollik to'g'ri kelsa keldi, kelmasa boshqa variant ko'riladi. Xo'p, qattiq qoldiq massasi necha gram deb berildi? 29,4 gram. Endi qattiq qoldiq massasini hisoblaymiz. Natriy karbonat molyar massasi 106. 106 ni ko'paytiramiz 0,5 minus X ga plus natriy asetat 82. 82 ni ko'paytiramiz 2X minus 0,5 ga. Xo'p, ixchamlab olsak shu sistemani. 106 ni 0,5 ko'paytirsak 53. 106 ni X ko'paytirsak minus 106X. 82 ni 2X ko'paytirsak 164X. 82 ni 0,5 ko'paytirsak minus 41. Demak, 53 dan 41 ni ayirsak, 53 dan 41 ni ayirsak 12. 12. 164 dan 106 ni ayirsak 164. 166 bo'lganda ham 50 chiqardi. Yo'q, 60 chiqardi. 58X plus 58X barobar 29,4 gram. 29,4 dan 12 ni ayirsak 58X barobar 17,4 gram. 17,4 ni 58 ga bo'lsak X teng 0,3. Qiymatlar to'g'ri keldi. Demak, 10 ga ko'ra 0,5 dan X ni ayirsak, ana bu yerda 0,5 dan X ni ayirsak, 0,5 dan 0,3 ni ayirsak 0,2 mol. Demak, shunga ko'ra buning hajmi 0,2 ko'paytirilgan 22,4 4,48 sanay qoldi-ku. 0,2 ni 22,4 ko'paytirsak 4,48 litr. Gaz hajmini so'raganda qaysidir 35 da 4,48 litr javobga mos kelar ekan. Javob sarflangan etil asetat miqdori. Demak, X bizda X necha chiqdi? 0,3. Demak, B javobga mos kelar ekan bunisi. B javob. Qattiq qoldiqdagi moddalarning massalari farqi 0,2 bo'lsa, bu necha chiqadi? 2x 0,3 ni 2 ga ko'paytirsak 0,6, 0,6 dan 0,5 ni ayirsak 0,1 mol ekan bu. Demak, 0,2 mol natriy karbonat delta M deymiz. 0,2 mol natriy karbonat ko'paytiramiz 106 ga. Bu qayerdan keldi? Natriy karbonat molyar massasi ayrilgan 0,1 ko'paytirilgan 82. Bu CH3 COO natriy. 0,2 ni 106 ga ko'paytirsak 21,2. 21,2 dan 8,2 ni ayirsak 13 gram bo'lar ekan farqi. 13 gram D javobga mos keladi. Keyingi savolga o'tamiz. 1 ga 4 mol nisbatdagi X va Y gazlar aralashmasi kisloroddan 4 marta og'ir.
Demak, kislorodning molyar massasi 32, 32 ni 4 ko'paytirsak 128. Shu asosga ko'ra tenglama tuzamiz. X plus 4y taqsim 1 ga 4 5 bo'ladi. 5 ga bo'lsak 128 chiqishi kerak. Demak, 128 ni 5 ga ko'paytirsak x plus 4y barobar 128 emas, 128 ni 5 ga ko'paytirsak 640. Ikkinchi tenglama 4 ga 1 mol nisbatda 4x plus y taqsim 5 barobar azotdan 3,5 marta og'ir. Azot 28 ni 3,5 ko'paytirsak 98. 98 ni 5 ga ko'paytirsak 480 490 bo'lar ekan. 4x plus y teng 490. Endi tenglamani yechamiz. Ikkita tepadagi tenglamani 4 ga ko'paytirsak 4x plus 4 kere 4 16y barobar 644 ko'paytirsak 2560. Ikkita tenglamani bir-biridan ayirsak x'lar ayrilib ketadi. 15y barobar 2070. 2070 ni 15 ga bo'lsak y barobar 138. 138 x ni topish uchun 640 dan 138 ni ayirsak, 640 dan 138 ni ayirsak 502 4y 502 4 ga bo'lsak, xato hisobladikmi y 490 dan ayirar ekanmiz. 490 dan 138 ni ayirib 4 ga bo'lsak y 88. X va y molyar yig'indisini so'radi. 138 ga 88 ni qo'shsak 226. Yoki uni sal osonroq usulda topsak ham bo'lar ekan. 226. Mana tenglama bor edi tepada, mana shu tenglamani yozamiz. X plus 4y barobar 640. Pastda 4x plus y barobar 490. Agar ikkita tenglamani bir-biriga qo'shsak 5x plus 5y barobar 1130. Shu tenglamani 5 ga bo'lsak x plus y barobar 226. Shunaqa yechsak ham bo'laverar ekan. Baribir har biri kerak emas bizga. 37-savol. Ekvimolyar nisbatdagi kobalt 2 xlorid degidrati hamda geksagidrati aralashmasi qancha suvda eritilsa 104 gram to'yinga eritma hosil bo'ladi? Eruvchanligi 60 deb berildi. Unga ko'ra 160 gram eritmada 60 gram tuz bo'ladi. Demak, S barobar 60. Bu degani 160 gram eritmada 60 gram tuz, ya'ni kobalt 2 xlorid bo'ladi. Bu eritma, bu tuz. Endi 104 gram eritmada qancha bo'ladi desak 39 gram. 39 gram degani 0,15 mol kobalt 2 xlorid molyar massasiga bo'lsak. Xo'p, demak 0,15 mol kobalt 2 xlorid degidrat molyar massasi 166. Kobalt 2 xlorid geksagidrat molyar massasi 238. Ikkalasini qo'shsak 404. Ko'paytiramiz. 0,15 ga 404 0,15 ko'paytirsak 60,6 gram aralashma. Endi 104 gram bo'lish kerak edi. Endi qancha suvda eritish kerak? Demak, 104 dan 60,6 ni ayirsak 43,4 gram suv kerak bo'lgan. Suvda eritilgan. Javobimiz 43,4 gram.
38 savol. Noma'lum metal nitrat kislotada yoritildi. Agar metalni bir valentli deb qabul qilsak, to'g'ri kelmasa ikki valentli deb qaraymiz. Plus NO plus H2O. Demak, metal 0 dan plus 1 ga o'tadi, 0 dan plus 1 ga o'tadi. Azot plus 5 dan plus 2 ga o'tadi. Plus 5 dan plus 2 ga o'tganda 3 ta elektron oladi. Ana bu yerga 3 qo'ysak, 3 NO ga 1, nitrat kislotaga 4 koeffitsient qo'yiladi, suvga 2 koeffitsient qo'yilgan, tenglashadi. Demak, 17,85 gram. Bu qismini o'chirib turamiz. 17,85 gram metal nitrat hamda 0,784 litrga o'tkazsak, pastga 22,4 litr 1 mol NO hosil bo'lsa, ana buning massasi qancha bo'ladi? Hisoblasak 510 gram, 3 mol, 3 koeffitsiyenti bo'lgani uchun 510 ni 3 ga bo'lsak 170 gram taqsim mol. Bu kumush nitratga mos keladi. Bizdan metalning formulasini yozing deganda, demak metalning formulasi kumush, ya'ni argentum. 39-savol. Molyar massasi 8,8 gram taqsim mol bo'lgan etilen, atsetilen hamda vodorod aralashmasidagi vodorod atomining massa ulushi 25%. Demak, harakatga olamiz. Etilen C2H4 plus atsetilen C2H2 plus H2. Buning molini X desak, X deganda bosishimiz kerak. X, Y hamda Z. Aralashmasi 8,8 gram. Shu asosga ko'ra tenglama tuzsak, 8,8 gram taqsim mol 1 mol deb olsak, aralashma 8,8 gram bo'ladi. Shunga ko'ra X plus Y plus Z barobar 1. Vodorod atomlari 25% deganda, demak 4X etilendagi vodorod, asetilendagi 2Y plus 2Z 8,8 ni 0,25 ga ko'paytirsak 2,2 gram. Qaydadir yozib qo'yishimiz kerak ekan. MH barobar 8,8 ko'paytirilgan 0,25 barobar 2,2 gram. Endi tenglamani 2 ga ko'paytirsak 2x plus 2y plus 2z barobar 2. Tenglamani bir-biridan ayirsak yz yo'qolib ketadi-yu, 2x barobar 0,2. 0,2 ni 2 ga bo'lsak x barobar 0,1. Demak, bizda x 0,1 ga teng, y bilan z ikkalasi 0,9 ga teng. Shunda etilenning massasi 2,8 gram. Bu 26y 2z. Bu ikkalasi 8 dan ayirsak 208 ni 6 gram. Y bilan z birgalikda 0,9 mol. Shu ikkalasi asosida tenglama tuzsak, y plus z barobar 0,9 mol, 26y plus 2z barobar 6 gram. 6 gram tepadagi tenglamani 2 ga ko'paytirsak 2y plus 2z barobar 1,8. Tenglamalar bir-biridan ayirsak 24y barobar 4,2. 4 u 2 ni 24 ga bo'lsak y barobar
0,175 mol. 0,9 dan ayırsak z barobar 0,725 mol. Sonlar biroz kichik ekan. Butun songa keltirish uchun bularni nisbatlasak, demak x bizdan 0,1 chiqdi. 0,1 y 0,175 z 0,725. Agar bitta virgul o'ng tomonga siljitsak 1,75 7,25. 2 ko'paytirsak 2 3,5 14,5. Agar yana uni ham 2 ga ko'paytirsak 4 7 29. Shunaqa mol deb qabul qilsak bo'ladi. Aslida o'zida olib ketsak ham bo'laverardi. Xo'p, endi nima bo'ldi? Nikel sutdan o'tkazildi, demak reaksiyaga kirishadi, gidrogenlanadi. Shunda etilen C2H4 plus H2 C2H6 hosil bo'ladi. Demak, etilenni 4 mol deb olsak, 4 mol vodorod sarflanadi hamda 4 mol etan hosil bo'ladi. Asetilen C2H2 plus H2 2 koeffitsient H2 C2 H6 hosil bo'ladi. Demak, asetilenni biz qancha dedik? 7 mol desak, bu 7 mol bo'lsa, bu yerda sarflanadigan vodorod 14 mol, 2 barobar ko'p bo'lgani uchun hosil bo'lgan etan ham 7 mol. Demak, jami vodorod qancha edi? Qanchasi ortib qoldi? Demak, vodorod jami 29 mol edi. 29 dan 18 dan ayirsak 11 mol ortib qolgan. 11 mol vodorod ortib qoldi. Demak, etan ikkalasi 11 mol bo'lsa, ikkala reaksiyada hosil bo'lgan etan ham 11 mol. Demak, vodorod bilan nima teng ekan? M o'rtachasini topamiz. 11 ni ko'paytiramiz 30 ga, 11 ni ko'paytiramiz 2 ga, pastda 11 plus 11. 11 emas, 1 deb qarasak ham bo'lar ekan. 1 ni 30 ko'paytirsak 30, 1 ni 2 ga ko'paytirsak 2, 32 ni 2 ga bo'lsak 16 gram taqsim mol. Demak, javobimiz 16 gram taqsim molga mos kelar ekan. 40-savol. To'yingan monokarbon polioksi. Demak, bir nechta OH bor. R deb ifodalasak, R OH dan N-ta COOH. 2 mg sirka kislota. Sirka kislota hamda propil kislotaning molar massalari bir xil. 2 koeffitsiyentda bunga ko'ra 2m ga m 2 ga 1 degani 2 bo'lsa, demak bu yerda gidroksil guruhi ham 2 ta bo'lgan. R OH dan 2 ta COOH plus 1 koeffitsient C3 H7 OH. 2m va m degani 2 ga 1 nisbatda reaksiyaga kirishar ekan. Bunga ko'ra biz bilgan narsamiz 2 ta gidroksil guruhi bor. Polioksi monokarbon kislotani CnH2n bitta pi bog' bor, plus 2 ni ayirsak 2n bo'lar ekan. O4 ko'rinishda ifodalasak bo'ladi. Undagi uglerodning massa ulushi 40%. Shu asosda tenglama tuzsak, xo'p, omega uglerod. Demak, suratda 12n, mahrajda 12n, 2n, 14n plus 64. 40% deyildi. 40 taqsim 100. 0,0larni olib tashlasak, 1 ko'paytiramiz. 4 ni 14 ko'paytirsak 56n plus 4 64 256 barobar 120n. 120n dan 56n ni ayirsak 64n barobar 256. 256 ni 64 ga bo'lsak n teng 4. Bu degani
S4 H8 O4 formulaga mos kelar ekan. Atomlar sonini hisoblang deganda 4 plus 8 plus 4 barobar 10. Nega 12? 16. Demak, molekuladagi atomlar soni 16 ta. 41-savol. 520 gram 25% X modda. Demak, shu joydan boshlasak 520 ni 0,25 ko'paytirsak yarmining yarmi 260, 260 ning yarmi 130 gram. Teng qismga ajratil deganda 130 ni 2 ga bo'lsak, demak yarmida 65 gram. Bu yarmi deb yozib qo'yaylik. Yarmi 65 gram. X modda bir qismiga mol miqdoridagi vodorod sulfid yuttirilganda. Demak, X plus H2S yuttirilganda xlorid kislotada erimaydigan 6,4 gram cho'kma. Demak, bu vodorod sulfiddan hosil bo'lgani uchun oltinga o'rt deb qarash mumkin. Demak, oltinga o'rt 6,4 gram. Molda hisoblasak, mayli, mol emas, gram deylik. 6,4 gram yoki 0,2 mol. Hozircha bilganimiz shu. Ikkinchi qismiga mol miqdorida natriy sulfid qo'shildi. Demak, X plus natriy 2S qo'shilganda 41,6 gram cho'kma ajraldi. Balki ikki xil cho'kmadir. Oltin gugurt hamda keyingisini nima desak bo'ladi? Qanaqadir metal sulfid deylik. Metal sulfid. Bu ikkalasi 41,6 gram edi. Demak, buni 6,4 gram bo'lsa, 41,6 dan ayirsak 35,2 gram. Bu qayerdan keldi? Ikkalasi 41,6 gram edi. Bir qismi 6,4 bo'lsa, bir qismi 35,2 gram. Keyin aytdikki, metal ikkinchi jarayonda hosil bo'lgan cho'kma, demak o'sha oltin o'rt bilan metal sulfid ajratib olinib, mol miqdorida xlorid kislota eritmasida eritildi. Demak, oltin o'rt erimaydi. Vodorod sulfid ajralib chiqdi. Demak, bu metal sulfid bo'lgani aniq ekan. Endi metal sulfid xlorid kislota agar metal ekvivalentli bo'lsa, metal xlor 2 plus H2S vodorod sulfid hajmi 8,96 litr, ya'ni 0,4 mol. Unga ko'ra nimasini topasak ham bo'lar ekan? 35,2 gramidan 0,4 mol cho'kma ajraladi. Gaz ajraladi. 1 mol gaz ajralgan bo'lsa, uning molyar massasi qancha? 4 ga bo'lsak 352 yarmi 176, 176 ning yarmi 88 gram. Bu degani 32 ni ayirib tashlasak 56. Demak, temir 2 sulfid bo'lgan bu. Temir 2 sulfid. Temir 2 sulfid. Metal emas, temir desak ham bo'lar ekan. Ahamiyati bormi? Demak, shu yerda mollarni ham yozib qo'yaylik. 6,4 gram degani 0,2 mol. Bu 0,4 mol ekan. 0,2 ga 0,4 degani 1 ga 2 nisbatda hosil bo'lgan bular. Demak, nimani topamiz? Hali X moddani topmadik. X moddada temir borligini bildik. X modda formulasini toping. Xo'p, o'sha reaksiyasini yozsak, X modda plus natriy sulfid, natriy kes, oltin o'rt hosil bo'lgan hamda temir 2 sulfid hosil bo'lgan.
1 ga 2 nisbatda edi. Plus natriyli qanaqadir nimadir. Demak, oltin go'rt 3 ta 3 qo'ysak, natriy ana bu yerda 6 ta natriy nimadir. Xo'p, demak, temir 2 ta bo'lsa, demak buni koeffitsiyenti ham 2 bo'lishi mumkin. Massasi 65 grammida 65 grammidan 6,4 gram cho'kma ajralganda 32 gram 1 mol desak, buning massasi qancha? 64 bo'lganda yarmi, 650 ning yarmi 325 gram. Koeffitsiyenti 2 bo'lgani uchun 325 ni 2 ga bo'lsak, 325 ni 2 ga bo'lsak 162,5 gram taqsim mol. Undan 56 ni ayirib tashlasak 106,5 bu xlor 3 ga to'g'ri keladi. Ya'ni temir 3 xlorid bo'lgan bu. X moddani formulasini so'raganda temir 3 xlorid. Birinchi jarayonda hosil bo'lgan eritmadagi moddalar normal sharoitda qancha natriy gidroksid bilan reaksiyaga kirisha oladi? Xo'p, birinchi o'z reaksiyasini yozishimiz kerak ekan, demak. Temir 3 xlorid bo'lgan bu. Birinchi jarayonda vodorod sulfid yuttirilganda oltin go'rt cho'kmaga tushdi, plus temir 2 xlorid plus H xlor hosil bo'lgan. Xo'p. Demak, reaksiyasi tengmi? Reaksiya tengmas. Xlor tenglashtirishimiz kerak. Ana bu yerga 2 qo'ysak, ana bu yerga 2 qo'ysak, shunda H xlorga ham 2 qo'yilganda tenglashar ekan. Demak, vodorod sulfid, demak reaksiyamiz teng. Temir 3 xlorid 65 gram, 65 dan 162,5 ga bo'lsak 0,4 mol bo'lar ekan bu. 0,4 mol bo'lsa, demak temir 2 xlorid ham 0,4 mol. Hosil bo'lgan H xlor ham 0,4 mol. Ular bilan reaksiyaga kirishadigan natriy gidroksid miqdori. Joy qo'shib qo'yamiz, sig'mas ekan baribir. Xo'p. Demak, temir 2 xlorid, temir xlor 2 plus natriy gidroksid temir 2 gidroksid plus natriy xlor. 2 qo'ysak reaksiya tenglashar ekan. Bu 0,4 mol bo'lsa, u bilan reaksiyaga kirishadigan natriy gidroksid 2 barobar ko'p, 0,8 mol. H xlor bor edi, H xlor plus natriy gidroksid suv plus natriy xlor 1 ga 1 nisbatda reaksiyaga kirishadi. H xlor tepada 0,4 mol edi. Demak, sarflanadigan natriy gidroksid ham 0,4 mol. Ikkalasi birgalikda 1,2 mol, 1,2 ni 40 ga ko'paytirsak, molyar massasiga 48 gram natriy gidroksid sarflanar ekan. 48 gram. Uchinchi savol, ikkinchi jarayonda hosil bo'lgan cho'kmalar ajratib olinib, mol miqdorida kislorodda yondirilsa, cho'kmalar bor edi. 0,2 mol oltin gugurt, 0,4 mol temir 2 sulfid. Demak, oltin gugurt yondirilganda qancha kislorod sarflanishi so'raldi. Demak, oltin gugurt kislorod bilan 1 ga 1 nisbatda reaksiyaga kirishadi. Demak, oltin gugurt 0,2 mol bo'lsa, 0,2 mol bo'lsa, kislorod ham 0,2 mol. Endi temir 2 sulfid plus kislorod, temir 3 oksid hosil bo'ladi, oksidlanish darajasi ortadi, plus SO2
2 temir 2 ta bo'lgani uchun bu yerga 2 qo'ysak 2 koeffitsient temir S 1 demak S 2 ta bo'ldi. 2 qo'ysak kislorod 2 kere 2 4 3 7 7 ni 2 bo'lsak 3,5 qo'yib tenglashtirsak ham bo'laveradi. Temir 2 sulfid 0,4 mol edi. 0,4 ni 3,5 ko'paytirib 2 ga bo'lish kerak. 2 dan 3,5 0,7 mol ekan. 0,7 mol. Ikkalasini qo'shsak birgalikda 0,9 mol bo'lar ekan. 0,9 mol uchinchi sharti. To'rtinchi shart ikkinchi jarayonda hosil bo'lgan cho'kmalar ajratib olinib, mol miqdordagi konsentrlangan sulfat kislota eritmasida eritilganda. Demak, konsentrlangan sulfat oltin o'rtam eriydi, temir 2 sulfid ham eriydi. Demak, oltin gugurt S plus H2SO4 SO2 plus H2O. Demak, 1 2 3 qo'yilganda reaksiya tenglashardi. Qancha gaz ajraladi deganda SO2 kerak bizga. Keyin temir 2 sulfid. Temir S plus H2SO4 temir yo'q SO2 ni ustma ust yozaylik. SO2 plus temir 3 sulfat temir 2 SO4 dan 3 ta plus H2O 2 sulfat kislotaga 10 koeffitsient SO2 ga 9 temir sulfatga 1 suvga 10 koeffitsient qo'ysak reaksiya tenglashadi. Bizda oltin gugurt 0 necha 0,2 mol edi. 0,2 ni 3 ga ko'paytirsak 0,6 mol SO2 hosil bo'ladi. Temir 2 sulfat 0,4 mol edi. 0,4 ni 9 ga ko'paytirsak 4 kere 9 36 36 ni 2 bo'lsak 1,8 mol. Ikkalasini qo'shsak 2,4 mol SO2 hosil bo'lar ekan. 2,4 mol. Uchinchi jarayonda erimay qolgan cho'kma massasini aniqlang. Erimay qolgan cho'kma bu oltin gugurt. Oltin gugurtning massasi 6,4 gram edi. 42-savolga o'tamiz. S3H7 xlor. Bu 1 xlor propan yoki 2 xlor propan. Demak, undan spirt hosil bo'lgan. Ishqorning so'l yaritmasi bilan reaksiyaga kirishgan. Spirtdan X dan demak, buni karbon kislota desak, bu X aldegid bo'lgan. Aldegid bo'lishi uchun ana bu modda birlamchi spirt bo'lgan. Birlamchi spirt bo'lsa, bu 1 xlor propan. Demak, birinchi reaksiya. H3CSH2 xlor 1 xlor propan plus ishqor. Aytaylik, kaliy gidroksidning so'l yaritmasi bilan reaksiyaga kirishganda H3CSH2OH plus kaliy xlor. Endi u demak spirtdan X aldegid olish kerak. Aldegiddan karbon kislota. Demak, spirtni mis 2 oksid bilan oksidlash mumkin. H3CSH2OH plus mis 2 oksidi.
mis2 oksidi bilan oksidlanganda aldegid hosil bo'ladi. H3C CH2 CHO plus mis plus suv. Demak, bu X modda deb berildi bizga. X modda propan-al yoki propion aldegid. X modda yana oksidlangan o. Endi buni kumush oksid yo'q. mis2 gidroksid yaxshiroq ekan. 3-reaksiya. Uchinchi reaksiyada propion aldegid mis2 gidroksid bilan oksidlanib propion aldegid hosil bo'ladi. Buni sal yig'ib yozsak ham bo'laverar ekan. Xo'p, C2H5CHO plus mis2 gidroksid. Shunaqa ko'rinishda ifodalasak ham bo'lar ekan. Bunda propion kislota C2H5COOH plus qizil cho'kma mis1 oksid plus H2O hosil bo'ladi. mis2 ta bo'lgani uchun 2 qo'ysak, suvga ham 2 koeffitsient qo'ysak, reaksiyamiz tenglashar ekan. 4-reaksiya. Demak, 4-reaksiyada xlor. Demak, bu kislota xlorlangan. 4-reaksiya H3C CH2 COOH xlorlanganda alfa uglerodidagi vodorod almashinadi. Plus xlor 2 qizil fosfor ishtirokida boradi reaksiya. H3C CH COOH xlor plus H xlor. Demak, buni Y ya hali Y moddaga bor ekan. Undan aminokislota olingan, keyin aminokislotaning murakkab efiri. Demak, bu ammiak bilan reaksiyaga kirishsa, 5-reaksiya H3C CH COOH 2 xlor propan kislota, alfa xlor propion kislota plus NH3. Demak, xlor NH3 ga birikib ammoniy xloridga aylanadi. Bitta ammiak xlorning o'rniga amino guruh bo'lib birikadi. H3C CH COOH plus pastga yozamiz NH4 xlor. Mana bu yerda NH2 bor. Demak, bu Y modda deb aytdi bizga. Y. 6-reaksiya. 6-reaksiyada o metil spirt bilan reaksiyaga kirishganda yana bitta uglerod ko'paygan molekulasida. 6-reaksiya H3C CH COOH NH2 guruhi bor edi plus CH3 OH kislotali muhitda bor edi. Qaytar jarayon. NH2 COO CH3 plus H2O. Bizda 42-savol ham bo'ldi. 43-savol. 4 ta raqamlangan idishda tuzlarning rangsiz eritmalari bor. Anionlari har xil. Bu jumla kitob chiqqan paytda yo'q edi, keyinchalik shu jumlani qo'shgandik biz. Qulaylik ma'nosida. Anionlar har xil. Ikkinchi eritmaga 4-eritma qo'shilsa. Demak, ikkinchi eritmaga 4-eritma qo'shilsa, oq pag'a cho'kma ajraladi, ya'ni kumush xlorid bu. Kumush xlorid 2 ga 4 qo'shilganda oq pag'a cho'kma ajraladi. Yo ikkinchi eritmada kumush bor yoki 4-eritmada yoki teskarisi, ikkinchi eritmada xlor ioni yoki 4-eritmada bor. 3-eritmaga sulfat kislota eritmasi qo'shilsa, oq cho'kma ajraladi va o'ziga xos o'tkir hid seziladi.
Bu o'tkir hid sirka kislota beradi. Demak, ikkinchi nimada, uchinchi eritmada metal asetat bo'lgan. Demak, uchinchi eritmada metal CH3COO dan 2 masada valentligini bilmaymiz. N deylik. Plus H2SO4. Shunda oksus hosil bo'ladi. CH3COOH. Shuni hisobiga hid seziladi. Xalq tilida oksus deyiladi. Oksus. Hidlis. Hiddada gazdamada, demak sirka kislota hosil bo'lgan. Bu yerda 3-eritmada anion asetat ekanligidan dalolat beradi. Ozcha bilganimiz 3-eritmada asetat bo'lgan. Xo'p. Davomida 3-eritmaga kaliy gidroksid qo'shilsa, oldin biroz loyqalanib, keyin tiniq eritmaga aylanadi. Cho'kma tushib erib ketadi degani, ishqorda eriydigan cho'kma bo'lsa, demak metal bu amfoter metal. Amfoter. Berilliy yoki alyuminiy yoki rux, qalay va hokazo bo'lishi mumkin. Endi amfoterlarda ham aksariyati 2 valentli bo'ladi, alyuminiydan tashqari. Xo'p, 2 valentli deb 4 valentlisi ham bor ekan. Xo'p. Tiniq eritmaga aylanadi. 3-eritmaga natriy karbonat qo'shilsa, o'sha metal asetatga qo'shilsa, molar massasi 508 gram taqsim mol bo'lgan oq cho'kma hamda hidsiz gaz ajraladi. Demak, hidsiz gaz natriy karbonat qo'shilgan bo'lsa, bu karbonat angidrid. Demak, metal asetat agar 2 valentli deb qarasak, molar massasi juda kattaligidan bu eng katta molar massali amfoter metal qo'rg'oshin bo'lishi mumkin. Metal karbonat hamda karbonat angidrid 508 da 508 dan yetmayapti. 508 dan 60 ni ayirsak 448. Bunda ham molar massali metal yo'q. Balki metal karbonat emas, metal gidroksokarbonat desak. Bo'lmasa gaz chiqmay qolar ekan. Metal gidroksokarbonat. Demak, metalning molar massasini topish uchun 508 dan 60 ni ayirib 2 ga bo'lsak, metal OH. Undan 17 ni ayirsak 207 gram taqsim mol bo'lar ekan. Bu qo'rg'oshinga mos keladi. Demak, 3-eritmada qo'rg'oshin 2 asetat bo'lgan. 3-eritmada qo'rg'oshin 2 asetat CH3COO dan 2 ta. Xo'p. 1-eritmaga 4-eritma qo'shilsa oq cho'kma ajraladi. 1-eritma ozcha bilmaymiz. 4. Hop, uni ham bilmaymiz. 1-eritmaga 2-eritma qo'shilsa hech qanday o'zgarish kuzatilmaydi. 1-birikma alangani sariq. Demak, 1-birikmada natriy bor. 1-birikma natriyli nimadir? 4-birikma qizilg'ish. Demak, 4-birikma kalsiyli. Kalsiyli birikma ekan. Xo'p, 3 ni bildik. 2chi. 2 boya bir ma'lumot bor edi. Xlor yoki kumush bor. Demak, 4-birikmada kalsiy bo'ladigan bo'lsa, demak bu kalsiy xlorid bo'lgan. Bunisida 2-birikmada kumushli tuz bo'lgan. Kumushning o'zi ikkita eruvchan tuzi bor, bittasi asetat, bittasi nitrat. Anionlar har xil bo'lsa, demak bu asetat bo'lgan. Endi natriyli nima ekan? 1 bilan 4 ga bog'liq bo'lgan, 1 ga bog'liq bo'lgan reaksiyalar nimalar? 1-eritmaga 4-eritma qo'shilsa, 4 kumush nitrat qo'shilsa, kalsiy xlorid qo'shilsa, oq cho'kma. Kalsiyli oq cho'kma. Ko'p karbonati ham cho'kma. 1 ga 2 qo'shilsa hech qanday o'zgarish kuzatilmaydi. 1 ga 2.
demak kumush ftarit cho'kma emas. Demak bu natriy ftarit bo'lgan. Kalsiy ftarit ham shunga ko'ra oq cho'kma. Demak biz moddalarni bildik. Endi reaksiya tenglamalarini yozsak bo'ldi. Birinchi reaksiya. Birinchisida nima dedi? Birinchi reaksiya ikkinchi eritmaga to'rtinchi eritma, 2 ga 4. Kumush nitratga kalsiy xlorid. Kumush nitrat plus kalsiy xlorid. Kumush xlorid oq pag'a cho'kma plus kalsiy nitrat. Kalsiy NO3 dan 2 ikkinchi reaksiya. Qo'rg'oshin 2 asetatga sulfat kislota qo'shilgan uksus hosil bo'lishida H2SO4. Bunda qo'rg'oshin 2 sulfat oq cho'kma hamda hid sezildi deyilganda CH3 COOH. Uchinchi reaksiya qo'rg'oshin 2 asetatga kaliy gidroksid qo'shilganda oldin loyqalanib, keyin nima hosil bo'ldi? Tiniq eritma deganda qo'rg'oshin 2 asetatga CH3COO plus kaliy gidroksid qo'shilganda qo'rg'oshin 2 gidroksid cho'kmaga tushadi. Koeffitsient kaliy asetat CH3COO kaliy. Qo'rg'oshin 2 gidroksid ishqor ko'p bo'lgani uchun erib ketadi-yu. Kaliy tetragidroksi plumbat hosil bo'ladi. Eruvchan tuz, kompleks tuz. Endi to'rtinchi reaksiya. Qo'rg'oshin 2 asetatga natriy karbonat eritmasi qo'shilganda plus natriy karbonat plus suv. Demak, qo'rg'oshin 2 gidrokso karbonat bu oq cho'kmaydi. Keyin karbonat angidrid hamda natriy asetat CH3COO natriy. Reaksiyasini tenglashtirsak, qo'rg'oshin asetatga 2 qo'ysak, asetatlar 4 ta, natriy asetatga 4 qo'yamiz. Natriy 4 ta bo'ldi, natriy karbonatga 2 qo'ysak, karbonat angidridga 1, reaksiya teng ekan. 5-chi reaksiya oq cho'kma tushdi degan reaksiya edi. Natriy ftaritga kalsiy xlorid eritmalari aralashtirilganda bunda kalsiy ftarit oq cho'kma hamda natriy xlorid hosil bo'ladi. 2 qo'ysak, natriy ftaritga ham 2 qo'ysak, reaksiya to'liq tenglashar ekan. Bizda bo'yashni bilgan holda quyidagilari yozing. Demak, moddalar aniqladik. Birinchi idishda natriy ftarit, ikkinchi idishda kumush nitrat, uchinchi idishda qo'rg'oshin 2 asetat, to'rtinchi idishda kalsiy xlorid bo'lgan. Bularning anionlari ham hammasi har xil bo'ladi. Shu 5 ta reaksiya tenglamasini yozdik. 11-variantimiz ham tugadi. Hammaga rahmat. Xayr, salomat bo'ling.